Qosimov Shoma'ruf Mavsuddin o'g'li, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Shaxtlar kerak yangi O'zbekistonga, mardlar kerak yangi O'zbekistonga. Qosimov Shoma'ruf Mavsuddin o'g'li shunday do'stimizdir, yuragi cho'g'li. Yurtga muhabbati, qalbida to'lqin, vatan xizmatiga bog'ladi belin. Ota orzularin ushaltiray deb, munis onajonim yoshartiray deb tinmadi, intildi, izlandi doim, shukr, yuzin yorug' etdi Xudoyim. Husnora ayaning duosi qanot. Bugun farzandidan ota ruhi shod, do'stlar ichida ham sardor u sarvar deya ta'kidlashar Mirzohid Anvar. Sodiq jo'ralarning tabrigi bugun, tavallud kun bois yangrar siz uchun. Onajon duosi qo'llab erta kech. Aziz boshginangiz egilmasin hech. Avlodlaringizdek zaki zot bo'ling, do'stim, davramizda umrbod bo'ling. Oqibat, sadoqat hech uzilmasin. Nomardga qo'lingiz hech cho'zilmasin. Shoma'ruf desalar yorishsin dillar, nurlarga burkansin siz bosgan yo'llar. Sizga yo'llagaymiz samimiy tilak, yuzga kirganda tolmasin bilak. Qadr toping suyab har bir insonni, faxri bo'ling ona O'zbekistonni. Akajon, sizni tug'ilgan kuningiz, tavallud ayyomingiz bilan yana bir bora chin qalbdan, chin yurakdan tabriklaymiz. Do'stlar bilan orangizdagi mehr oqibatga aslo yomon ko'zlar, yomon so'zlar tegmasin. Onajoningizni baxtiga har doim salomat bo'ling. Biz siz bilan faxrlanamiz.